Assalamu alaykum, Şərq Türkistanlıq əziz qarindaşlar. Dünya Uyğur Qurultayı tərəfindən təsdiqlənən Tor televiziyasının bugünkü Naq Meydan söhbət proqramımıza xoş gəldiniz əziz qarindaşlar. Mən Fərhad Yurunqaşlıman. Oldindan həmmənizdən ürəkdən salamlayman və Cenab-ı Allah'tan həmmənizdən salametlik, xatircəmlik, bəxt, saadət və bərəkət diləyman. Muş vaxtınlar xeyirlik olsun. Aziz qarindaşlar, Dünya Uyğur Qurultayı tərəfindən təsdiqlənən bütün axbarat vasitələri, hazır sizlər görüyotqan Tor televiziyasının özü yığan bütün axbarat vasitələri xalqımızdaki yürək sadası, qalb sirdişi. Aziz qarindaşlar, Dünya Uyğur Qurultayı'nınki bütün axbarat vasitələri Birleşken Devletler Teşkilatı İnsan Hakları Umum Bayannaməsinin royuğa, Birleşken Devletler Teşkilatı'nınki nizamnamasıga, xalqaralıq bütün xalqaralıq əhdin namılağa və özdürü turub atqan dövlətninki qanunuğa qattiq əməl qılğan asasda tinch şəkildə bu təşviqat yapıb atqan merkezi bir teşviqat organi, teşviqat vasıtları hesabında aziz qarindaşlar. Bu noktanımı bir yerde olayda eskartib qo'yishni ma'qul ko'rdim. Boya ekranda sizlar ko'rdinglar qisqa bir e'lonni, qisqa bir reklamni. Bu Dünya Uyghur Qurultayı tarafından o'tkazilib başlatilgan, bütün dünya miqyosida Uyg'urlar orasida başlatilgan Uyg'urlik bedeli kampaniyasi, ya'ni Uyg'urlik bedeli tuzumi uchun Uyg'urlik bedeli to'lashni orzu qilgan qarindoshlarimiz üçün hazırlangan bu adres ve hesap numara. Şu bay ekranda görüngen hesap numara arkalık qarindaşlarımız Uyg'urlik bedelini bu hesap numaraga üyesi buludu. Veya ki Dünya Uyghur Qurultayı Fondi Cemiyeti'ninki her qaysi ellerde, her qaysi qit'ada Uyg'urlar yaşayotgan maxsus Uyg'urlik bedeli yig'ishga mas'ul, uni boshqarishga mas'ul maxsus xodimlari var. U xodimlar orqali Uyg'urlik bedelini %100% buldu aziz qarindaşlar ve Dünya Uyghur Qurultayı tarafından başlatılgan bir kampanya Uyg'urlik bedeli sistemasini ve bunun kirim chiqim ahvolini nazorat qiladigan maxsus bir hay'at var ve bu hay'atninki her zaman nazoratchiligida ve kontrolligida ostida bo'ladi aziz qarindaşlar. Bu nuqtani bir yerda bir eskartib qo'yay. Xo'sh, endi kelaylik bugungi suhbatimizning asosiy temasiga. Bu haqda oldin bir hafta burun e'lon bergandik. Belki ekran aldaki bazı qarindaşlarımız e'lonni ko'rmay qolgan bo'lishi mumkin. Bugungi suhbatimizningki temasi biz nima uchun bugungi holga tushib qoldik? Ya'ni biz degan vaqt biz Sharq Turkistonliklar va yoki Uyg'urlar nima uchun bugungi holga tushib qoldik? Bu savolninki egisi, bu savolni o'tirib qo'ygan kishi elga tunilgan Uyg'ur olimi, Amerika olam qatnash Texnikasını Başkuruş İdarası'nın Ali Derecelik İncineri Doktor Erkin Sıdık Efendim. Buna Erkin Sıdık Efendim ekranın aldıda hürmetlik Erkin Sıdık Aka ataytın vaxtınızı çıkarıp bugünkü söhbetimize katışmaya geldiğiniz için sizge alaydı. Rahmet deydim ben. Hoş geldiniz. Hoş buldum. Sizlerge köp rahmet. Keç gündüz tinim tapmay millatınki emeniyet millet için hizmet kıvatsılan Allah'a canlarını versin. Rahmet Erkin Ka. Hürmetli Erkin, biz mesela bugünkü bu sohbet programımızdan burun siz şu sualını bayıman dep ötken sualını oturup koyğantınız. Biz nima üçün bugünkü halga tushib qoldik dep. Şoňa siz oturup koyğan bu sualga siz elbette özünüz yaxşı cevap bere alasiz. Şunun üçün muşu özünüzdeki sualga cevap iliş maqsadida bugünkü sohbetni ötküzüp Xo'sh Erkinka, men gapni qisqa uzatmay, biz nima uchun, ya'ni Uyg'urlar, Sharq Turkistonliklar deyli, biz nima uchun bugun holga tushib qoldik? Buning sababi nima sizcha? Buna biraz vaqt ketadi, buni to'xtatishga, men bu to'xtatishga tirishman. Xo'sh, rahmat. Bu savolniki ikki tarkibiy qismi bor. Birisi Uyg'urlar nimishqa hozirgidek bir holatga kirib qoldik. İkincisi Xitoy hükümeti nima uchun Uyg'urlarni bugungi kunda bir millat sifatida yo'qotmoqchi bo'ladi. Ikki tarkibiy qismi bor. Endi buning hammasini aslidagi suhbatniki temasiga kirgizish biroz qiyin bo'lganligi uchun u yerga yerimni kirgizdik. Ammo bugun men shu ikki savolning javobi haqida so'zlayman. Merhaba. Endi biz nima uchun bugungi holatga kirib qoldik deganda buning ikki xil sabab bor. Birisi bu tarixiy sebep endi. Tarixiy sebepte tashqi sebep, ichki sebep var. İkisi to'xtalman endi. Xo'sh, merhaba. Ondan keyin Xitoy nimishqa Uyg'urlarni bugun yo'qotmoqchi bo'ldi deganimda 3 xil sabab bor. Men unda birdan to'xtalaman. Xo'sh, endi
bu yerda tashqi sabab nima bu degan chog'da bu Xitoy davlatiniki siyosiy tuzumi va Xitoy millatiniki xarakteri bilan munosabatlik bu. Dunyoda davlatlarni ularniki siyosiy tuzuminiki xarakteriga qarab turib ikkiga ayirishga bo'ladi. Uning birisi millat davlati, yana birisi madaniyat davlati. Millat davlati degan bu hukm ko'rmanlarga biroz tunishliq. Masalan, Yaponiya, Germaniya, Angliya mushtaq davlatlarga qaraydigan bo'lsak, bu davlatlarning hammasi bir millatni asos qilgan. Ma'lum bir millatni asos qilgan. Yaponiya yaponlarni asos qiladi, Germaniya germanlarni asos qiladi, Isroiliya yahudlarni asos qiladi degandek. Lekin Xitoy davlati unday emas. Xitoy davlati madaniyat davlati deb ataladi. Bu yerdagi madaniyat degan gap qandaqdir madaniyatlashib ketgan davlat degan gap emas. İngilizce'de medeniyet degan gapga ishlatilgan ikki so'z bor. Birisi civilization, birisi culture deydi. Kultur, bizning kulturga yaqin keladi. Bu yerdagi madaniyat davlati degan gap civilization state deydi buni. Yani bir davlatni nation state, ma'ni civilization state deydi. Buni bir angliyalik bir tadqiqotchi o'tirib qo'ygan 10-20 yillarning oldida. Agar mushbici tushunsak, Xitoydagi maytobdan tushungan bo'ladi. Bu nima desa, bu madaniyatlik davlatniki ishga aloyiqligi bor. Uning birinchisi bundaq davlat intayin uzun umr ko'radi. Buni bundaq amaliy ahvolga qarab qaradigan bo'lsak, hozirgi Xitoy davlatiniki qurilgan vaqtini Chinchuan ayni vaqtdagi 7 podshohlikni birlashtirib, Xitoy davlatini qurgan milodidan burunki 221 yildan boshlaydi tarixda endi. Milodidan burunki 221 yili Xitoy davlati qurilgan endi. Shundaqda hozirga qadar 2200 yil bo'ldi degan gap Xitoy davlati qurilganiga. Shunday. Endi mushu 2200 yil mobaynida dunyoda qanday ishlar bo'lib ketdi desanglar, nurg'un imperiyalar yo'qolib ketdi. Shunday. Masalan, Rim imperiyasi yo'qolib ketdi, Perjan imperiyasi yo'qolib ketdi, Angliya imperiyasi yo'qolib ketdi. Hozir endi Amerika imperiyasi davr surayotgan davr hozir. Mush oraliqda nurg'un imperiyalar yo'qolib ketdi. Lekin Xitoy unday emas. Xitoy toki shu 2200 yildan burun boshlanib hozir qadar yashab kelyotdi. Yolg'iz undaqlar emas. Agar Xitoyniki shu milodidan burunki 221 yildagi xaritasi qarab qoladigan bo'lsanglar, hozirgi Xitoy ziminniki bir 5dan bir qismiga to'g'ri keladi. Shu chaqdagi ziminning cho'nligi. Shunday. Lekin bular yo'qolib ketsa, izchil turda kengayib, bugungi holatga keldi. Shunga bu madaniyat davlatiniki bir aloyiqligi shu. U uzun umr ko'rdi. Shunday. Ikkinchi aloyiqligi ular jo'g'rafiya va odam nufus jihatdan cho'ng bo'ladi. Endi Xitoyni hammamiz bilamiz. Hozir nüfus jihatda birinchi o'rinda turdi deb o'ylayman. Men Hindistonda ikkisi ba'zida raqobat chiqiladi. Odam nüfusi ham ko'p. Undan keyin yer ko'lami xilla cho'ng, 3-o'rinda turdi dunyo bo'yicha hozir. Shunga bu madaniyat davlatining aloyiqligi. Endi bularniki bu Xitoy millatiniki yana bir aloyiqligi nima desa, ularniki irqiy kamsitish xarakteri intayin kuchli. Ben burun bu haqda bir maqola yozgan. Xitoy millatining irqiy kamsitish xarakterining tarixiy ko'rinishi deb qiziqgan ko'rmanlar o'qimoqchi bo'ldi bu maqolani. Odatda kultur azaldan inson taraqqiyoti uchun xizmat qilishi, inson to'plamiga bo'ysunish kerak. Bu odatdagi qonuniyat endi. Ko'pincha ellarda bo'lgan ishmishlar. Lekin Xitoy millatiga kelgan chaqda bu Xitoy jamiyatida inson to'plami kultur uchun xizmat qiladi. Ya'ni kulturning quli bo'lish hisobiga o'z mavjudligini davom qiladi. Xitoy mana shunday kelgan. Xitoydagi xalqlar o'ziniki madaniyat uchun xizmat qilib, o'zining madaniyatning quli bo'lib bugungi kunga kelgan. Shunlashqa Xitoy jamiyatida azaldan din degan narsa mavjud bo'lib qolgan emas. Yoki bir Xitoy madaniyatiga mos kelmaydigan boshqa bir ideologiya ham mavjud bo'lib qolgan emas. Xitoy buni yo'l qo'ymaydi qat'iy. Shunday. Ondan keyin Xitoy ziyolilari orasida bu kulturga o'zgarish olib keladigan har qanday shay mavjud emas. Erkin fikr,
va mustaqil xarakteri mavjud emas. Mana bu g'arb ellərində erkin fikrini targ'ib qiladi, insonlarniki mustaqil xarakterini targ'ib qiladi. Lekin Xitoyda bo'lsa, buniki intayin aksi. Mishada ko'rganlarga nihoyatda tunish bo'lgan bir narsa bor. Tunis Shang degan Xitoyda ideyani birlikka keltirish degan hukum bor. Buni intayin kuchli darajada ijro qiladi buni. Amaliyot ishga oshirdi. Mana g'arb ellərdə bo'lsa buning aksi. Nima uchun insonlar ideyasini birlikka keltirish kerak deb bularning kaltasi qat'iy o'tmaydi. Alloh insonlarni o'xshamaydigan qilib yaratgan. Hammadan o'z oldiga mustaqil o'ylash, tafakkur qilish kerak. Lekin Xitoyda bo'lsa bu narsani bug'idi. G'arb çok kılalay degende. Şuna bu nima uchun Xitoylar tarixdan biri o'z hukmronlik ostiga kelgan o'zgacha inson to'plami yoki kulturni yotdan o'ziga osmosiya qilishga oldiradiganligini tushuntirib beradi. Xitoy ziyolilari tarixdan biri o'ziyatning ko'ngli yot deganni ta'kidlab kelgan bo'lib, bu Xitoy kulturining yotlardan qo'rqadigan, yotlarni yoqtirmaydigan mohiyatini to'liq tushuntirib beradi. Shunga bu bir Xitoyning aloyligi. Mana bu gaplarni nima deyapsan desanglar, bizniki buyangi kelib qilishimiz mandaq oddiy ish emas. Buniki mushtaq bir chunqur jildizi bor. Men shunga oid ozroq ishlarni deb beryapman. Ondan keyin Xitoylarniki yana bir aloyligi, ular jonliqlarga, o'simliklarga va insonga intayin rahimsiz. Bunun intayin uzun tarixi var. Ben abetin sizlerge Çin Şuan'daki vaxtını adres söyleyip etkettim. Miladiden burunki 2200 yıl burunki ahvallarda. Ve şu Çin Şuan dep özü atıvagan kişinin asli ismi Yingzheng dep atılgan adam. Bu adam şu Xitoydaki yetti handallıkni birlikka keltirishdan burun Çin devleti Zhu devletiga hukm tajovuz qildi. Uniki jilet miladidan burunki 225 yıllarga demiş, hücum qildi. Hücum qilib, Zhu devletini besib olgan chaqda 10 ming odamni asirga tushirdi. 10 ming askarni. Asirga tushib bo'lgan 10 ming odamga o'zining askarlariga buyruq qilib, Yingzhen degan kishi hammasini o'ldirib o'tadi. Bu tarixda bo'lgan ish, bu vaqtda bir hujjatlik film bor. Qiziqadigan qarindoshlar ko'p baxshi bo'ladi. Endi yaqinqi davrga qarab qoladigan bo'lsak, Medeniyet inqilobida Mao Zedong Xitoyda 30 milyon bilan 60 milyonning orasındagi odamni o'ldirib o'tdi. Bu kishilar ko'pinchisi ocharchilikdan o'ldi, lekin Mao Zedongdan o'ziniki qo'l ostidagi amaldorlarga ashaq buyruq bor. Ayni vaqtda Xitoy aholisiniki 0.1% o'lsin degan buyruq bor. Bir vaqtda Nanjing bilan Shanxayga mas'ul bo'lgan amaldorlar kelib Mao Zedongga xizmetidan daklat berdi. Desa, manda manchik adam o'ldi desa, bo'lmabdi, oz o'ldiribsizlar, jiroq o'ltiringlar deb javob berdi Mao Zedong. Bu vaqtda bu nima hujjat filmlar bor, qarindoshlar ko'rib baxsh bo'ladi. Endi Uyg'urlarniki beshik qilayotgan kunlarga qarasak, Barin vaqasi, Ili vaqasi, Yakan vaqasi, 5 yıl Ürümçi vakası, muş vakalarının hemmesi qarab qadağan bolsaq, her birisida intayin köp adamlar öldürüldü. Şuna bu İslamı qandaqdı tünürün bilgen oturup çıkan narsa emas. Bunun bilan tabiiy bilan munosabat qilma. Bu shu Xitoyniki shu o'zim tarixi bilan hamda ularniki Xitoy madaniyatidagi xarakterli munosabat bu. O'simliklarga, hayvonlarga, insonlarga rahimdillik qilmaslik ularniki masalasi kirib qolgan. Mushlarning hammasi Uyg'urlarniki hozirgi biz hozir ko'rayotgan kunimizga to'p qo'shyapti. Nankai University'deki bir profesör var, Ayuejin deb ismi. Bu adam naiti cahil milletçilerden birisi. Davamlı sözler YouTube'lara çıkarıp koydu. Bu kişiniki 2013 yılı şu Nankai University'de okuyuşlar söyleyen bir leksiyası var YouTube'da. Onu kurup baksanlar buludu. Bu adam şu çağdaki leksiyası da Xitoy'niki karakterini, devlet siyasi tüzümünün karakteri bilen Xitoy medeniyetindeki karakteri nait obdan yığılınacaklaydı ma gipide. Muş gipide mesela aynen okup bereyim, ben onu şu videodan anlattırıp Uygurca tercüme kıldım. O bundaq deydi.
Davlatimizning kuchlanishinin asosi nima bilamsizlar? Davlat mudofaasi emas, muarif emas va iqtisod emas. Davlatimizning kuchlanishinin asosi kengri ketgan zimin. Bizning 9,6 million kvadrat kilometrlik ziminimiz var. Bu biz Xitoylarning faxri. Biz oldingi 200 yildek vaqt ichida atrofimizdagi kichik irq va kichik millatlarni assimilyatsiya qilib, Xitoy millati ichiga qo'shib o'tdik. Bizning madaniyatimizning alohidaligi assimilyatsiya qilish. Yaxshilarni o'zimizga qabul qilib, o'zgartimiz. Nacharlarni qiynab o'ltirib tugitimiz deydi. Şuna ma gapida bir necha muhim nuqta bor. Shu ko'rilmalar, qarindoshlar hammasi asli chiqarmasi kerak. Mundaq nuqtalar bor. Davlatimizning kuchlanishidagi asosiy harakatgan zimin. Zimin biz Xitoylarning faxri. Bizning madaniyatimizning alohidaligi assimilyatsiya qilish. Biz yaxshilarni o'zimizga qabul qilib o'zgartimiz. Nacharlarni qiynab o'ltirib tugitimiz deydi. Mana mash gap Xitoydagi hozir Uyg'urlar qilayotgan ishini nihoyat ixcham ham kengayishlik ham qirg'inchilikdan ashuna birisi ziminga amroqligi. Ziminga amroqligi buni biz hammamiz bilamiz. Xitoy Sharq Turkistondagi ziminiga va uniki ustidagi aslidagi boyliqlarga ehtiyoji bor. Lekin odamiy insonlarga ehtiyoji yo'q-da. Şuna bizni şuna bir arzimas narsa sifatida qilyapti hozir. Madam o'zining masjidida plaslayapti bu. Ondan keyin assimilyatsiya qilib yo'qotish, yaxshilarni o'zgartib qo'shib olish, nacharlarni o'ldirib o'tish degan gaplarda. Bizni hozir endi bular nachar millatga ayirib yo'qotmoqchi bo'lyapti. Mishel bir narsa qilib qo'ygan keldi erkinga bayman tunogini yo'q anglayapmiz, shu uchun texnik dalillanmadi, isbotlanmadi va sen Xi Jinping'ninki şu maxsus Uyg'urlar qartildigan, yurgizdigan siyosat haqida Chungchanggo'ga tushagan bir buyruqi bor deb angladik 60 necha betlik. Bu buyruqda Uyg'urlarni siz deb o'tgandek bayqo'ga o'xshash shunga parallel ketadi. Bergan tushagan buyruqning mazmuni agar rost bo'lsa, birisi assimilyatsiya qilish Uyg'urlarni faqat dehqonchilik bilan chorvachilik qila oladigan en tüven derecedeki bir millet algı düşürüp koyuş, Qo'saqni boshqaninki g'amini qilmaydigan, qo'saq to'yg'izishdan boshqani o'ylamaydigan eng tuvan tabiqidagi bir millat tushirib qo'yish. U odam nimalarning hammasini, hali millatning boshlamchilarining hammasini yo o'tirib tugutish, assimilyatsiya qilish va yoki bo'lmasa qirib tugutish. Degan bir buyruqni tushirganda edi. Bu hali ba'zi odamlar tomonidan dalillandi, isbotlandi, ammo bu mening anglagan bu uchun boyma bir yig'inda men shu uchurni angladim birsidan. Hali muhim bir erbobdan. Ama hazır bu Xi Jinping'nin eğer düşen buyruq rast olsa bu buyruq sizin hazır degeningiz bilan paralel ketip atıdı. Veremez. Doğru. Meniki bu vaxtımız iznişim var. Şu hazırki Xitoyniki şu lagerlarni barpo qilib, Uyg'urlarni Uyg'urlar ustidan hozirgidek qirg'inchilik etib berish siyosati nereden kelgan? Buniki baş layihasi kim o? Kimler tarafidan o'tirib qo'yilib, kimler tarafidan buyruq tushilib, ishni qo'yadi. Albatta bunun beşida cho'qim Xi Jinping var. Lekin Xi Jinpingga mush aqlni ko'rsatgan Xitoy ziyolilari var bunun için. Hozir yashayotgan Xitoy ziyolilari var. Biz bu vaqtda keyin bir ayrim suhbat o'tkazsak bo'ladi. Yine bu burunqi temiga qaytaylik. Xo'sh, shunga bu shu eng muhim sabab Uyg'urlarniki hozirgi holat kelib qilishida Xitoyniki shu tarixdan bu yanki siyosiy tuzumniki mohiyati va Xitoy madaniyatiniki xarakteri. Bu ikki narsa eng muhim rol o'ynagan narsa. Bizning bir qism kishilarimiz sababni u bu yerlarda izlab yuryapti. Lekin uni emas. Bu aslida bu diklik ketgan narsa. Xitoylar o'ziniki tashkilotlarida Xitoy davlatida 56 millat var deb tashkil qiladi. Hozir qarab boqaylik, qanchasi qoldi? Kim qoldi bu yerda? Hozir bu 56 millatdan haqiqatan bu bir millatda tilga og'ilib bo'ldigan ko'p qolganlardan ikkisini qolib qoldi. Uyg'urlar bilan Tibetliklar qolganlari yo'q. Shunga Mao Abetin Ayvejin degan gapga men deblar bir isbot topib beraydi. Shu nima Ayvejinniki ayni vaqtda Ayvejinning darsida o'quvchi o'qigan bir Uyg'ur bolamimiz bor ekan.
O'tganda bu mazmunni Gollandiyada so'zlab qolgandan keyin o'yinimiz shu YouTube'dan ko'rib keyin menga xat yozdi. Shu ayojiniki degan ba'zi gaplarni, darsxona degan gaplarni deb berdi. U shu shunda o'chmanlik qildi ekan Uyg'urlarga dars vaqtidami, Uyg'ur o'quvchilarga mazaq qilib yo deganda katta qanday sizlarniki mustaqillig'inglar bor, qani Allohga demamsan, kelsan mustaqil qilib bersin. Qanday bakmışa diyelemse Allah'ın çağırıp diyelemsen de başta bir mazak kıttık ederiz. Muş adam. Şu gapni ki bana da verdi. Hoş, emdi mani ki devam öteyle. Niyede yani bir mühim nersi var. Bunu bizim halkımız çok düşünmüş gerek. Andi bu dünyada umumuzu kullanılırken yani bir taktiki var. O ne mi dese? Bir millet, yani bir milletini yokatmakçı olurken aldı bilen o milletini yalğız koydu. Naat yalğız qaldırıp, onu məskır qilib, hech qanday bir arzimaydigan narsa tushirib qo'ydi. Bu o'yinni Xitoylar intayin yaxshi o'yindi Uyg'urlar ustidan. Masalan, xalqaroga terrorist qilib ko'rsatdi. Xitoy davlatining ichida eng dastlabda Uyg'urlarni qaloq, bu deb ko'rsatdi, keyin o'g'ir qilib ko'rsatdi, undan keyin terroristchi, diniy radikalchi, bo'lginchi Aşağı gösterdi. En ahırda nimalat geldi dese, hazır Xitay hükümeti Uygurlar üstünden kançılık, kırgınçlık yapası mı? Xitay milleti, Xitay halkı hiç kandak yakmaydıgan bir adet yakıp koydu. Şunda, hiç kandak inkası yok Xitay milletinin. Aşağı. Bunun bu bir siyasi taktika bu. Aynı vakitte Hitler Yahudiler üstünden kullangan bunu. Ameliyatta Hitler Yahudiler üstünden kırgınçlık yapırıştın burunki 10 yıl vaqt ichida maxsus tashqat yapib olgan Germaniyada. Yahudilarning qandaq nachar millat ekanligi haqida. Shunga Uyg'urlar ishmi mundaq chiqib qolgan ish emas bu. Xitoylar bu o'yinni intayin yaxshi o'yindi. Ashta bo'lg'achqa hozir endi bu Uyg'urlar ichida bundan keyin qanday qilamiz degan masala ustida har xil takliflar o'tirib qo'yayotganlar bor. Mesela hazır gibiniz tutup koyğum geldi ama nait mühim bir noktani ettiniz. Yetim kaldırış ve sestiş birinci basqıçta. Mesela Yahudilarınki, Hitlerninki Yahudilar qilayotganimiz taktikasi şu. Mesela mening kurashtirimda degan kitob edimi? Şu asosan Yahudilarni sestish. Asas yetekçi deyapman. Mesela siz degantingiz isim keldi-da. Mesela 80-yillardan boshlab Xitoy hukumati Uyg'urlarni zaten sessiz chiqib boshlagan. Ishqir o'lkalarda bir Uyg'urni ko'rsa, voy, 30ga Uyg'ur chiqdi. Yani çıkınlığı dikkat kılınlar dep dukanlarga Uyg'urlar kirse maxsus laba orqali oshkora da haqoratlab. Voy, nima dukanga shoutu kirdi, yanchiqchi kirdi dikkat kılınlar. Dep bütün Uyg'urni o'g'ri, yanchiqchi, terrorist, adam o'ldiradigan qotil, bulangchi deb ashunda 80-yillardan boshlab siz chiqib boshlaganda hamda. Bu Xitoyning bu ta'tir tashviqoti haqiqatan bu Xitoyning ichi Xitoy odatga avom xalq ichidami Uyg'urlarga nisbatan bir xil nafrat tuxumini oldin bu sab bo'lgan-kanda birinchi bosqichda. Hozir Xitoy xalqining jim sukut qilib tomosha ko'rib turishilik sababmi shu siz degandek. Marhamat. Gapingiz bilan. To'g'ri. Shunga odatda insonlarning xarakteri o'zini bir to'p kishilar qabul qilgan bo'lish, o'zi yolg'iz qolmagan bo'lishga ehtiyoj bor insonlarniki. Shunday. İnsanlar yolg'iz qilishdan kelib chiqqan ro'yi besimga osonlikcha bardosh bermaydi. Shuning bilan murassa qilish yo'lini tanlaydi. Bu mu shu nima uchun ashunday taktiklarni qo'llanishniki bir sabab endi. Shunga bundagi ish qilgan shu bundagi qanday qilsak bo'ladi degan masalada o'ylayotgan qarindoshlar hammasi bu masalani aslicha talash kerak. Biz yana do'g'ri chiqib qoladigan ishdan saqlanishimiz kerak. Agar tanlagan choralarimiz to'g'ri bo'lmaydi ekan, biz dunyoniki dushmaniga aylanib qolsak, bizniki millatniki kuni qat'iy hozirgidan yaxshilanmaydi. Shunga bu jihatda nihoyatda o'ylanib chiqish to'g'ri keladi. Buni bir eslatib qo'ygim keldi. Endi shunga bu tarixiy tashqi sabab shu. Tarixiy tashqi sabab Xitoy siyosiy tuzilmasiniki mohiyati va Xitoy madaniyatidagi xarakteri belgilagan bizniki bugungi qabul qilishimizni. Mesela siz bir savolni ikki savolga arg'andingiz. Xo'sh, biz nima uchun bugungi olib o'tib qoldik degan masalaga vaqt. Yana birisi nima uchun Xitoy nima uchun
Xitoylar bu Uyg'urlarni yani bu Uyg'urlarni yo'qotmoqchi bo'ladi degan bir savol ham. Marhamat, davomlashtiring, Endi davomlashtiring. shu biz nima uchun bugungi kunga kelib qoldik degandiki, yana bir qismi savolniki. Xo'sh. Sababining yana bir qismi ikki sabab. O'zimizning ketgan sabab. Xo'sh. Bu sabab nima bo'ldi desa, Uyg'urlardagi milliy ruhniki yo'qolib ketishi. Uyg'urlar 8-asrdan 14-asrlargacha intayin taraqqiy qilgan. Osiyodan olib Yevropa, Afrikaga kengayib, dunyoning bir qismini so'rab yashagan bir millat bu. Shu chaqda bizda intayin kuchli milliy ruh bo'lganda, bu ruh ki yo'qolib ketdi. Yo'qolib ketib, shu bizniki hozirgidek bir ojiz boshqalarni o'tirasini so'ragan shunday bir kuchli millat bo'lish o'rnimizdan hozirgidek jon tanlash o'rniga tushirib qo'yishdiki sabablardan birisi shu. Tarixiy sabablar. Bu to'g'riliq men ozroq to'xtalib ketay, bu bek muhim. Biz keyincha shu milliy ruh haqida endi maxsus bir suhbat o'tkazsakmi bo'ladi? Bo'ladi. Uyg'urlarniki milliy ruh degan nima degan narsaga. Hozir bu narsamiz biz yo'qolib ketdi. Albatta. Uyg'urlarniki milliy ruhi tuvandikilarni o'z ichiga oladi. Ko'k bo'ra obrazida Turkiy millatlarning uyushish, birlik engining va jangovarlik irodasining kuchligi. Bu xil ruh 10 Turk, Uyg'ur, Oğuz degan millat nomlarida ifodalangan. Uyushish, birlik va uningdan hosil bo'lgan kuch-quvvat va siyosiy iqtidor ma'nosi aks etgan. Uyg'ur milliy ruhining birlik, jangovarlik va ulug' millat g'ururidan iborat 3 yadrolik qismi bor. Mush narsalarni hamma xalqimiz har bir odam esda tutib bo'ladi. Uyg'ur milliy ruhining 3 tarkib qismi bor. Birlik, jangovarlik va ulug' millat g'ururi. Buniki davomi hozirmi bor. Uyg'urlar toki yaqin qadar o'zida shu ulug' millatlik g'ururini saqlagan amaliyotda. Masalan, toki shu 90-yillarga yaqin kelganchilik Uyg'urlar Xitoylarni ancha ko'zga ketmaydi. Biz ashinchilik darajada bir xil madaniyat va boshqa asoslarga egituk biz. Keyin biroqlam bu jihatda bizni bek ojizlashtiryapti Xitoy hukumati. Mush narsa asli qoldirish kerak. Endi mushtaq narsa bo'lgan. Lekin bu narsalar 13-14-asrlarga kelgan chaqda yo'qolib ketgan. Buniki sababi nima desanglar? Uyg'urlarning milodiy 13-14-asrlargacha bo'lgan tarixida siyosiy huquq tushunchasining kuchayib, iqtisod va madaniyatda taraqqiy qilib, ta'siri va nom-obro'yining Osiyodan olqib, hatto Yevropa va Afrikaga tarqalishi ularning moddiy va ma'naviy hayotining har qanday sohasida milliy ruhni yetakchi qilganligidan bo'lgan. Uningdan keyingi chekinish bo'lsa, sirtqi muhitdan qabul qilingan turli e'tiqod shakllari sababidan bo'lgan. Buni sal xulosalab o'tsak, bunda xulosa qilish mumkin. Islom dinida amaliyotchil taraflardan ko'k tangri dini bilan birdaklik tashkil qilingan yoki men qisqacha deb ketay, bu nima desa, biz islom dinini qabul qilib 9-asrda bu islom dinini umumlashtirish 13-14-asrlarga kelgan chaqda asosan umumlashib bo'lgan. Shunday. Sharq Turkistonda. Shunday. Shu vaqt kelgan chaqda aslidagi shu Uyg'ur Turkiy millatlari deb yashayotgan xalq bu aslidagi bu millat buzib, yangidan bir hukmni baliq keltirgan. O nima desa, musulmon va kofirdir. Uyg'urlar 13-14-asrga kelgan chaqda Uyg'ur Turk degan nomda millat nomidan musulmon kofir deb yangi ikki millatni paydo qilib bo'linishga boshlagan. Aslida albatta men degandek uyultashdek uyushib tashqi dushmanga taqobil turayotgan bu xalq o'z ichidan yer ikkiga parchalanib bir-birini urush qilishga boshlagan. Keyin yana musulmonlar aqtaqliq, qartaqliq deb yana bo'lingan. Shunday. Mushtaq qilib 14-asrdan boshlab Uyg'urlarning milliy ruhi ojizlashib minib 18-asrga kelgan chaqda Uyg'urlardagi milliy ruh tushunchasi asosan yo'qolib ketgan. Uyg'ur hukumi 18-asrga kelgan chaqda Uyg'ur degan nomi biroz yo'qolib ketgan. Yo'qolib ketib toki
1800 yıllarınki ahırlara kelgan chaqda Uyg'ur degan ism qaytadan o'tirish chiqish boshlagan. Bizni Manjurlar besvelab yo'qolgan vaqtlarda da. Shundoq. Shunday qilib bu Uyg'urlardagi mana shu men Uyg'ur degan oniki asli kelishi, undan keyin tadrijiy asli kelishga boshlagan. Taki mana shu 5-yil voqeasi kelgan chaqda eng egiz pallasi chiqdi bu. Men Uyg'ur ekanman deb Uyg'urlar o'ziniki Uyg'ur ekanligini tunish jihatda mana shu 5-yil voqeasidan keyin eng yuqori pallaga chiqdi asli kelish jihatda. Shundoq. Endi men o'tganda mana shu bizniki nima mana shu ekranda suhbat o'tkazish yoki men chet ellarga chiqib leksiya so'zlash vaqt jarayonlarimda o'tganda Germaniyaga borgan vaqtimda bir gapni bir hikoyani deb berdim. Men 1980-yillarning 5-ida Urumchidagi universitetda o'qiyotgan vaqtimda 3-4 muxbirlar kelib men bilan bir suhbat o'tkazgan. Yaponiya, Hong Kong, anikin Fransiyaniki muxbirlari. Shu chaqda ular bizniki vatanda bir tekshirish olib beribdi ekan, janubda va shimolda. Ular tekshirish qanday olib beribdi desangiz, nurg'un kishilardan so'rabdi, milting nima deb. Ulardagi yapag'an tekshirishning necha kategoriyasi bor ekan, uning birisi sizning milting nima deb so'rabdi kishilardan. So'rsa 60% odamlar men musulmon deb javob beribdi. 60%dan jirak adam men musulmon deb javob beribdi. 20%dak adam men Qashqarlik, Qo'ljilik, Quchoqlik, Aqsulik, Xo'talik deb javob beribdi. Men Uyg'ur deb javob bergan adam 20%ga yetmaydi. Endi o'tganda mushkaplarni deyishda men bir ishni unutib qolibman. Tilg'ilishni nimishqi bu ular kelib mendan so'raydi degandi. Menga nimcha bu fursat yaratilib qoldi deb aslida men shuni deyman deb bir ishni dedim, lekin uni obdan tushunmayapman. Men shu chaqda shu maktabniki o'quvchilar uyushmasining raisiman. Asta bo'g'ashqa shu mendan kelib meni qanday o'ylaydi deb fikr haqili kelib kirishgan ekan ularning. Shu mushun degan. Endi men ayni vaqtda tushunmagan, nima uchun ular mushundaq bir tashvishni olib bordi deb. Ki o'ylab baksam 80-yillarda pan turkizm tashqatir xil bo'lgan shu chaqda. Ma o Suud ittifoqi gumron bo'lishdan burroq endi. Endi shuning bilan munosabat bo'lib bu Uyg'urlarda bu pan turkizmniki bir qismi bo'lib qolish ehtimoligi bormi yo'qmi deb tekshirib baqdimki deb tushundim men. Hozir endi. Ayni vaqtda işte bir tekshirib qilib ekan. Bu demakchi o'g'lim Uyg'urlarning 80-yildagi Uyg'urlik, men Uyg'ur degan tushunchasi 20% da. Nüfusniki. Qağalarda men Uyg'ur degan tushuncha yo'q dedi. Endi bu hukum endi 2009 yildagi 5-yil voqeasidan keyin intayin yuqori pallaga chiqib, Uyg'urlarda yaqinqi necha asrda kulib boqmagan darajada uyg'onish bo'ldi. Bu Xitoylarniki bizning hozir yuqoritib chiqarganimizning sababining birisi shu, men sal to'xtalma bu to'g'riq yana. Chiqilib bu bir omil endi. Ashta qilib Uyg'urlar tarixda Osiyoni so'rgan bir millatdan ojizlab o'zimizniki milliy ro'yini yo'qotib, o'zimizniki Uyg'urlik degan tushunchisini yo'qotib, milliy tushunchisini yo'qotib, eng oxirida albatta men deganda 80-yillardami bizniki xalqdagi men Uyg'ur deb bizni Uyg'ur deb hisoblaydigan odamning nüfusuniki soni aran 20% yetmaganda, aşağı chiqib qolgan. Mana ikkinchi sabab. Bizniki bugungi kunga holat kelib qolishimizning ikkinchi sababi shu. Agar bizda 13-14 asrda yuz bergan ashyolar yuz bermagan bo'lsa, biz burungi holatda o'zimizniki ashtaq intan yuksak darajadagi birlik, yuksak darajadagi jangovarlik, ashtaq yuksak darajadagi milliy iftixor, ulug' millatlik g'ururi bor, ashtaq yashab kelgan bo'lsak, Xitoylar bizim bugünkidek buzaqlanmaydi. To'g'ri deysiz, masalan, buni Uyg'ur deganni shu siz degan shu 12-chi asrdan boshlab bu Uyg'ur degan hukm yo'qolishga boshladi. Bo'libmi Uyg'ur xalqi bu yo'qolgandan keyin bu Uyg'ur degan hukm zaten yo'q edi, musulmon bo'ldik-da, ismimiz musulmon hamda. Buningdan masalan Manjula Sharq Turkiston ishg'ol qilgan vaqtidan foydalandi. Xuy deydi bizni. Uningdagi 1911-yili bu Junxo Mingo qurilgan vaqtidami bizning Uyg'ur deb bizni e'tirof qilmagan. Uning degan Shinsay mezgilga kelgan vaqtida, Gomindan mezgilga kelgan vaqtida aningdan bu Uyg'ur degan hukm tunji qitim e'tirof qilindi. Bu nihoyat cho'ng bir traditsiyada hamda necha yuz yil bir millat o'zining milliy kimligini bu yerda butunlay unutib ketish va milliy kimligi 80-yillarga kelgan vaqtidami onun men Uyg'ur deb javob bergan odamlarning nisbatan 20% chiqib qolganlik bu haqiqatan traditsiya. Erkin kameraman.
Bo'ldi. Endi shu bu tarixiy sebepning ikkisi var. Birisi Xitoy davlatining siyosiy tuzumining mohiyati, Xitoy madaniyatining xarakteri. Bu birinchi sebep. Shunga bu bizniki hozirgi chiqishimiz favqulodda bo'lgan ish emas. Bu ashundaq ashunasi belgilangan. Ikkinchisi o'zimizning keltirib qo'ygan ish. Albatta men degandek Uyg'ur, Türk degan mana milliy huquq, milliy ruh, hatto Türkiye Tangri derecesi kötülük etken aynı vakitte milli ruhimiz. Biz maçlarına hemen yokutup, Müslüman kafir dep işki garip, özra sokuşup, acizleşip, maçlar bu ketkenimiz bu iki çoğun sebep, tarihi sebep. Endi, neme için Xitaylar bugün Uygurlar yok etmakçı bulundu. Matim Rüteyni. Bununki yemir kısmı şu. Bu cihette üç çoğun sebep var. Bunu mu bizdeki halkımız emisi naydi kalsıda aydınlaştırılmış gerek. Onunki birinci sebebi Xitay küçüyüp gitti. Xitay küçüyüp gitti. Xitay hazır dünyadaki Amerika'dan başka hem devletlerge müştiltiyalaydıgan aletki geldi. Bunu hemimiz naydi yaxşı düşünümüz. Endi qanday qilib bo'ladi keldi degan o'tlar boshqa bir tema. Hozir dunyo nayt obdan tunib yetyapti Xitoyniki. Qaysi darajada elimikirlik, o'g'irlik, mana vositalarni ishlatganligi, hozir bag'asir ko'p ishlar pash bo'lyapti. Biz buni burun bilardik. Biz deyolmagan desakmi, hech kim bizning gapimizga parvo qilmaydi. Hozir endi o'zlarining manfaatiga takkandikin buni his qildi. Bu bir endi biz uchun bir yaxshi ahvol. Dunyoniki Xitoyni bizda tushunganda tushunishi biz uchun bir yaxshi ahvol endi. Biz buni yolg'izdik. Hozir bizga istash qilganlar bag'asi ko'payyapti. Hozir siz degandek men Yevropa demasdan gapingizni bilib qo'ydim. Bu Xitoyning mohiyatini bil demasdan Amerikada men Amerikaga borsam sizlar New York zaten Tanrınca deydi mesela Xitoy ko'chasi. Hatto Washington DC'ga bu Xitoy ko'chasi bu yerga masala bo'libdi. U madaniyatni qabul qilmaydi-da. Nega bo'lsa hech bir millatning va yoki g'arbning bo'lsin o'z kuch o'ltiraqlashgan bir davlatning madaniyatni qabul qiladigan bir haq emas, o'zining madaniyati shu payt kuchrab bordi va shu o'zining madaniyatini yashaydigan tabiati. Buningdek masalan Italiyada shu ahvol bo'ldi. Bu vaqtda Xitoyning tabiatini, mohiyatini ogohlantirgan ba'zi tadqiqotchilar bo'lgan, italiyalikligimi. Ammo chamdan pulni ko'tarib kelsa, shu setaverib Xitoylik malni shuni bilan Romaning eng go'zal ko'chalari hatto Milanniki Milan'da deb qo'yamiz, Milanmi deb qo'yamiz. Milanning bu eng isil ko'chalarini egallab olib, u yerni Xitoy ko'chasi qilib, butun bezab qilib, butun yani xuddi Xitoyga o'xshashdi. U keyin italiyaliklar Milandan qattiq isyon qilib, yerlik qilib, bir qancha Xitoyni urib o'tirib o'tdi, shularga. Nimasidan norozilik bildirib. Ham tabiatni bilyapti. Germaniya zaten butunlay cheklagan Xitoylarniki bir rayonda o'tiraqlashishini yoki bo'lmasa bir masalan Hamburg tusalimiz deb necha yil burun Port shahar va Hamburg deydigan. Xitoylar eng ko'p o'tiraqlashgan. Shu yerga mana shunday Tanrınca qilamiz degan vaqtida Germaniya hukumati yo'l qo'ymagan, ruxsat qilmagan. Yevropaning boshqa ellari ruxsat qilmadi, chunki mohiyatini, tabiatni tushunib yetyapti siz degandek. Xo'sh, Erkin aka. Xo'sh. To'g'ri. Albatta, men bu tarixiy hayotni degan vaqtimda bir gapni unutib qoldim, shuni bir davitay. Xo'sh. Qisqalankin, mana shu men barliq qarindoshlardan 1949 yıldan 1959-60 yıllargacha bizning vatanda nima ish bo'lganligini biroz to'g'ri uynib qo'ysa degan narsani umid qilaman. Nima ish desangiz, hozir Uyg'urlarniki bugungidek kunga qilishi ningki sabab ustida to'xtalgan chog'da bizning bir qism kishilarimiz intayin sodda javoblarni beryapti. Bo'lib masalan hattoki agar buni mesela ishni keltirib chiqqan Uyg'urlarchidagi josuslar, ya'ni josuslar bo'lmagan bo'lsa biz Xitoyni qo'lga qolmaydik degan mana gaplarni o'tirib chiqayotganlarmi bor. Endi 49 yildan tortib Uyg'urlarchidagi josuslar bo'lgan, jiq bo'lgan, lekin bu asosiy rol emas. Nimani Zozongtang Sharq Turkistonni qanday bezg'anligini ko'p baqsanlar bo'ladi. Ularni qanday qilib Lanjuga ayni vaqtdagi Xitoy davlati ichidagi eng cho'ng qurol zavodini qurib o'shaga shu g'arbda ishlatgan eng ilg'or qurollarni yasab chiqib Lanjuda. Andiki shu qurollarni bizning vatanga ishlatgan. Bundan nima ko'rmoqli bo'ldi desa, bizning xalqimiz intayin jasurona elishgan ayni vaqtda. Bekçi qurbonlarni bergan elishgan bu Xitoylarning amalsiz qilib eng vaqtda ash darajaga borgan. O'sha g'arbdagi eng ilg'or qurollarni yasashchilik darajasiga borganda bu birinchisi. İkincisi,
1949 yılı Wang Jin bizning vatanga 200 ming rasmiy askar bilan kirgan. 200 ming ayni vaqtda Yapon Kuomintang bilan urush qilgan askarlar kirgan bizning vatanga. Kirib 49 yıldan 53 yılgacha nəhayət çoğ qırğınçı qilib qolgan Uyg'urlar ustidan. Men o'tganda shu sonni degan vaqtimda bir xatolik o'tkazdim. Men 1 million odam o'tiryapti deb ashla degandim. Yaqinda o'zimniki manbalarning hammasi qaytadan tekshirdim. Tekshirsam o 1 million degan gapni topolmadim. Ammo o'ltirganlar bakchiq. Masalanga Urumchiga kirgan vaqtida oldida monga askarlarga shu ko'rgan Uyg'urlarni hamma etinglar deb buyruq tushasa, askarlar atmaydi. Atmasa Wang Jin aqsdagi askarlarga oldidagi etinglar deb buyruq tushirib, oldi mongan o'qatli unmagan askarlarni o'ltirib deb andi Uyg'urlar atdi. Bundaq hikoyasi bor. Anadan keyin 3 Uyg'urni bir yerda ko'rsanglar etinglar degan buyruq tushagan bu hikoyasi bor. Anadan keyin agar Uyg'urlar bizningki askarimizni birini o'ldirsa, biz ularni 10 o'ldiramiz deb tushagan buyrug'i bor. Shuni hammasi ijro qilgan. Shunga Muşu 4 yıl içinde Wang Jin'deki bizim vatanda öldürgen adam sani intayin köp. Ma sanni ben de tapamadım. Ma bizim tarihçiler eğer bilsenler ma sanni bolsa şu ma programın astığı bir ilginç şekilde yazıp koysanlar ma bir eni kop geçse. Hakkımızın kaldısı eni kop geçse. Şu an nimişler boğanda. Nimiş kalsa bizniki kalımızı kuvvetke okum deme dese. Kompartiya bir ta ok çıkamay. Ayak şarkısına teç yolu azat qilgan degan narsani o'qidik da biz. Maktabda izchil turda shu narsani o'qidik. Emniyat unda emaskan. Bu qarshilik davomlashib toki 59-yilga kelganchilikmi Xitoy bilan intan ko'p etishgan vaqaliklar bor ekan bizning vatanda. Shunga bizning xalqimiz shunchalik qattiq darajada tirkishib qilibdi bular bilan. Lekin 200 ming askar degan bu oz narsa emas. Az narsa emas. Ayni vaqtdagi Uyg'urlarni kuchli sayishtirgan chog'da. Shunga ma paktni o'zimizniki nazardan saqit qilmaylik. To'g'ri deysiz. Mana Zozongtang'niki Sharq Turkistonni 1875 o'qib deyman. Ishg'ol qilgan vaqtida bu vaqtda bir hujjatli film ko'rdim men tunogimga ulashgan. Siz degandek haqiqatan shu davrdagi dunyodagi eng zamonaviy qurolni ishlatganda Sharq Turkistonni Yoqubbek qarshi Sharq Turkiston tajovuz qilganda hatto Amerikaning kinolari jiq chiqadi undaq cho'giltirgan pilot. To'g'ri. Shu pilotni shu nimaga ishlatganda nima deyapti shu eng zamonaviy qurollarda zambarakdan tortib hammasi shu g'arb dunyosidagi eng zamonaviy qurollar bilan hujum ishlatgan masalan bu 44-yil 43-yil bo'liqi Uchungshin bu Shinsayni haydab chiqarib o'tib o'rmonchilar ministri qilib qo'yib Kuomintangni uni o'rniga kelgan bir nima var? Ülke reisi var Uchungshin deydi. Shu kelgan vaqtda shu 100 ming askarni boshlab va uning oilasi bilan birga kelgan. Kelib 44-yilda Cumhuriyetning qurilishiga ashining kelgan 100 ming askarning appagan 40-yil qozoqlarga masalan. Ot silaqsilab manchi ming ot bersa askarimga deb uni masalan kelib Angliyalik tarixchini yozgan nimasi bor bu vaqtda. Shu darajada qirayotgan shu tog'dagi qozoq chorvachilarni, Uyg'urlarni shunda qirg'inchilik qilib qolgan, oxiri bardoshlik berolmay, uningdan u Nilqida, G'o'ljada u yerda bu Kuomintang qarshi qo'zilib chiqqan. Shunga sizning to'g'ri deganingiz mantiqliq masalan, voy bir bay o'q chiqolmay besib olgan, hammamiz qarab turgan, chavoq chilib, voy gul tutib oldiga chiqqan deb o'zimizning ro'yini o'zimiz tushirdigan bu nimalarni saqlashimiz kerak, tarixiy reallik qarashimiz kerak emas. Sizning to'g'ri bir nimani dedingiz bugun. Marhamat. Bo'ldi, men davomlashtiray. Shu gap esimiz chiqmasin. Endi ishga nima uchun Xitoylar bugun Uyg'urlar yo'qotmoqchi bo'ldi deganning birinchi sababi aytaman degan shu. Xitoylar iqtisodiyotini kuchayib ketdi. Bular uchun bir fursat bo'lyapti hozir. Ashta qilsak dunyoga qilolmaydi deb. Bularni qo'llangan boshqa taktikalari, ilmiklarim bor. Men uni deyman. Shu bu bir sabab. Yana birisi, ikkinchisi Xitoyniki bir balvoq bir yo'l qurilishi. Hammamizning xabarida bor. Bu qurilishning ikki cho'ng liniyasi bor. Quruqlikda mangdigan liniyasining ikki cho'ngi bor. Uning birisi Xitoyniki ichki o'lkalaridan boshlanib, bizning vatanniki Urumchi, undan keyin G'o'ljadan o'tib O'rta Osiyoga ketadi bir liniyasi. Ikkinchi liniyasi Qashqardan boshlanib, Pokistondagi bir portga boradi. Pakistan'ın bir portu vardı. Demek bu Xitoyniki şu bir balvoq bir yo'l şu qurilishida bizning vatandagi coğrafiyalik o'rni intayin muhim ahamiyatga ega. Endi ularniki şu qurilishni
saq salomat muvaffaqiyatli olib berishda bizning vatanda bir xil tinchlik holat bo'lishi intayin muhim. Agar qalamqonchilik Uyg'urlarniki isyonlari pat-pat ko'tarilib tursa, chet elliklar qoyil bo'lmaydi, xotirjam bo'lolmaydi. Bu ishga qo'shilishga, bu ishni qo'llashga, bu ishni ichiga kirishga unamaydi ular. Boshqa bo'lg'achqa bu yerda Uyg'urlar bir mas'ul bo'lib qolgan. Endi mana shu necha kunning oldida bir YouTube hujjatli filmini ko'rdim men. Uningda bir Xitoyniki bagal diksiyasi ekan, bu dokladi. Bu Xitoyniki bir shirkatining amaldori Koreydagi bir qurilishni o'z ustiga olgan bir shirkat ekan bu. U nima shirkat ekan desangiz, shu bir balvoq bir yo'l qurilishida hozir Koreyni O'rta Osiyo va Yevropa erkin savdo markazi qilib ketibdi Xitoylar. Koreyni O'rta Osiyo va Yevropa erkin savdo markazi qilib ketibdi. Asta qilib yasab chiqdi ekan Koreyni. Demak bu Xitoyniki bir yo'l bir qurilishida bu bizniki Sharq Turkiston hozir intayin biz burun tasavvur qilgandan kuchli darajada muhim o'ringa o'tdi degan gap bu. Asta bo'g'ashqa müştani muvaffaqiyat qilish uchun Uyg'ur masalasini hal qilib etish navbatdagi eng bir jiddiy vazifa bo'lib qolgan gap Xitoylar uchun. Men bu 2 kundan oldin yozgan maqolamda yana bir Koreylik voqeani kirgizib qo'ydim. O'tganda shu Facebook'larga birlarniki yozgan bir uchuri chiqqan. Koreyda bir oqshomda o'tgan yilgi gap bu. Koreyda bir oqshomda neç kentniki Uygurlarını kırvetti dedi. Binto askerleri. Binto askerleri neç kentniki Uygurlarını kırvetti. Ölge Uygurlarının sani 100 binin etrafında. Ola kayırla, ayarla, ballarını da sap koymadı deyip işte uçur çıkan. Ben uçağda düşenmeyken bununki neymiş hikayelikini. Mavu yıkınki mavu öcetik filmini kökendikin andakin bu aslında Kıtay'daki meksidi Kore'da bir erkin savdo merkezi kuruşken onu başlattı. Halbuki sözleyen Xitoy şu kuruluşun ki bir parçasını üstüge varan şirketin adımı ekan. Bunu başlattı. Aşağı boğandaki bu Korey'deki Uygurlar artışıp kalkan gap ayağı. Ya bikalaş hem de qalamqancha chiqirdigan omillarni yo'q qilish uchun Uyg'urlarni o'tirayotgan o'xshaydi deb tushunyapti men hozir. To'g'ri, haqlisiz. Shunga ikkinchi sabab. Bir yo'l bir balvoq ikkinchi sabab. Üçüncü sebebi ben şu ko'rilmalarga bir maqolani tavsiya qilaman. Yaqinda o'tgan yil 12 oyda Mamtimin Nazarov akamiz bir maqola yozdi. Uyg'ur millati texnik og'ir kunlarga bardoshlik berish uchun hozirlanish kerak deb. To'g'ri deysiz. Bu maqolada bu akamiz bunday dedi. Aynoq bir urush tayyorligida bo'layotgan har bir davlat oldi bilan ichki jihatdagi bexatarlikni ko'zdan kechirishi shart. Xitoy hokimiyati agar urush bo'lsa, bizga ostilik qiladigan xalqlar kim deb o'ylaganda, birinchi bo'lib aqlga keladigan xalq Uyg'urlardir deydi. Yaqinda vatandoshlar ehtimol ko'ryapti xabarlarda. Hozir Xitoylar Xi Jinping 2019 yildagi ikki cho'ng harbiy vazifani o'tirib qo'ydi yaqinda. Mana shu yangi yilda so'zlagan nutqida o'tirib qo'ydi. Uni birinchisi harbiy mashq. Harbiy mashqni kuchaytirish. Ikkinchisi urush tayyorlik qilish deb. Xitoylar bir xil urush tayyorlab qilyapti. Bu urush Xitoyniki Janubiy dengiz rayoni bo'lamdi yoki O'rta Osiyo yoki tashqi Mo'g'ul majiyati bo'lamdi, uqilolmaydi. Hozir ikki ehtimolli to'g'riliq so'zlayapti mutaxassislar. Ikki jihat ehtimolli bor deb. Ish qilib Xitoylar bir urush tayyorlab qilyapti. Endi o'ylab baqsanglar, bu Mamtimin akamizning ma degan gapiniki intayin asosi bor. Siz sirt chiqib urush qilmoqchi bo'lsangiz, dastlab o'yladingiz, men sirt qarab, taloq qarab bo'lsam, orqamdan pichoq soldigan odam bormi deb o'ylaysiz. Shunday. Orqamdan pichoq soldigan odam bormi deb. Agar Xitoy deb o'ylasa, uning kallasiga kim keldi? Xitoy davlat ichidagi millat ichidan ularning kallasiga kim keldi? Uyg'ur keldi. Uyg'urlar 7-iyul voqeasida shuncha ojiz bo'lsa-mu, bizning bir qism odamlarimiz o'limga kelib pichoq bilan o'tirib chiqqan ahvol bo'ldi. Bu bir haqiqat, fakit. Undan keyin Qashqarda bir qism Uyg'ur yoshlariniki bir nayiniki deyman, bir nayiniki soch idorasini egallab olib,
Saqchi idora binosining ustiga Sharq Turkiston bayrog'ini qadag'an ish bo'ldi. Shundoq. Gerçi Xitoylar shuncha zo'r qo'shin bilan hozir kam degan 2 million qurol bor Sharq Turkistonda Xitoyniki. 1 millionni rasmiy askarning qo'lida, muntazam askarning qo'lida, yana 1 millionni ishlab chiqarish qurilish Büntanning qo'lida. Ashundaq askarlar turliqmi, Uyg'urlar endi shuni qo'rqmay, bir nimaga saqchi idorasiga hujum qilib, saqchi idorasining binosini egallab, hatto o'g'isiga Sharq Turkiston bayrog'ini qadab qo'ydi. Bu 5 yil vaqasidan keyin bo'lgan ish ma'lum. Xotanda bo'ldi. Uyg'urlar Xotandimi? Uyg'urlarda mana bir ruh bor. Endi o'tgan yil bir Xitoyniki bir cho'ng dengiz armiya generali mundaq bir gapni dedi. Agar Amerikalar Jungo urushib qolsa deydi. Amerikalar Xitoy davlat urushib qolsa, birdamdilam Sharq Turkistonda 500 ming askar paydo bo'ldi deydi. Buning ko'z tatmini nima desa, Amerika havodan qurol tashlab bersa, Sharq Turkistonda kam deganda 500 Uyg'ur yoshlari shu qurolni olib Xitoyga so'qishdi demoqchi endi. Shunga bu gaplarni hammasi tasodifiy o'tirib chiqqan gap emas. Bular Xitoylar hammasi ko'ngilda samba. Agar biz sirtli urushib qolsak, Xitoy davlat ichida qalamqonchi chiqadiganlar kim? Nerede chiqadi? Kimlar bizga qarshi qurol ko'tarib chiqadi degan narsani bular o'ylag'liq. Bu mushtaq qiladiganlar Uyg'ur. Endi o'qislar Tibetdan gerçi hozir yo'qolib ketish girdog'i kep qilib ularni jaddalashayotgan bo'lsa-mu, ular jonivorni qurtni o'ltirmaydigan bir millat bu. Shunga Amerikaliklar olsun, boshqa davlatlar bo'lsin, strategik plan tuzgan vaqtida hargiz Tibetdan o'z ichiga olmaydi. Qurol berish jihatda. Lekin Uyg'urlarni eng asosiy o'ylaydi. Uyg'urlarning bahodirligi, mushtaq o'zining mana shu psixologik xususiyatlari, jangovarligi jihatlarida. Shunga bu endi Xitoylarniki nima uchun bizni Uyg'urlarni bugun yo'qotmoqchi bo'layotganligini 3-chi omilimiz shu. 3-chi sababi. Agar bunu mesela tushunsak, biroz o'zimizni qanotlanidek javob chiqadi bu yerda. Shunga bu ish amalan qalsa aydin bo'lishi kerak. Men 3 sababni dedim. Birinchisi Xitoyniki iqtisodiy jihatdan kuchayib, hozir bir chiroyli hozirlanganligi. Bu yerda yana bir narsani qistirib qo'yman. Bu ikkinchisi bir balvoq bir yo'lni dedim. Uniki ikki cho'ng liniyasiniki birisi bizning vatanda o'tadiganligi, birisi bizning vatandan boshlanganligi. Aniki Xitoy hukumatining ko'rlini O'rta Osiyo va Yevropa erkin savdo markazi qurib chiqmoqchi bo'lganligi. Buni dedim, yana bir omil bor bu yerda. Xitoy mush qurilishni bano qilib, Afrikadagi nurg'un davlatlar, O'rta Osiyo, anadaki shu musulmon ellarga intanjiq pul tiqyapti. Ko'p pul uryapti. Ularni hozir gaqamas qilyapti. Shunga obiyatin men degan o'zi hozir iqtisodiyotdan kuchayib, Amerikadan boshqa davlatlar Xitoyga mushtat olmaydigan bir holat shakllanganligidan boshqa bular intayin ko'p davlatlarni pulni sotib oldi hozir. Shunday. Ashta boshqa Uyg'urlarniki qanday kunga qilishimizdan ularniki hozir hech qanday piston qilmay strukturalashni yana sabab shu. Bu hem birinchi omil bilan munosabatlik, Xitoyning iqtisodiyoti kuchayganligi bilan, hem ikkinchi omil bilan munosabatlik. Bir yo'l bir bog' qurilishlar munosabatlik. Bu ismimizdan chiqmasin. Uchinchisi, Xitoy urush tayyorlab qilyapti. Hozir Uyg'urlarni agar bular Xitoy urushib qolsa, ikki jihatdan qo'zg'algan birdan-bir dushman deb qarab, bizni hozir yo'qotishga eng yaxshi vaqti. Biz endi yo'qotmasak, chata chiqadi degan holat kelib qoldi hozir. Mushning bilan endi bugungi temamiz oxirlashadi. Vaqtimiz nihoyatda yaxshi bo'ldi, 1 soat. Adanda Yaminas qistirib qo'yadi. Nurg'un chaqmoq temalar bor. Men bugun qisqacha to'xtalib ketdim. Masalanga Uyg'urlarning milliy ro'y degan nima? Bu to'g'riliq nurg'un kishilar so'raydi, ammo qolsaydi ideya yo'q. Buni bir ayrim tema bo'lgan narsa. Ondan keyin abiyatin yana bir narsani deb o'tib ketdik. Xitoyniki mana shu bugungi Uyg'urlar qilayotgan siyosatni loyihaga adam kim u? Qanday qilib bu siyosat taraqqiy qilib bugunga keldi degan mavzuim bor. Bularning har birisi ayrim tema bo'ladi. Keyin ayrim so'zlasak bo'ladi bu. Boya Bantumaz aytgan gapini qilib qoldingiz. O'tgandan bu vaqtda sizning xabaringiz va mushu siz boya deb o'tgan temada agar Xitoy bir urush qilib qolsa, oldi bilan Sharq Turkistonda qirg'inchilik, Kankularni qirg'inchilik qilib berishi mumkin oshkora deyilgan.
Onu men o'tirib qo'ygan mümkünse hamda bu sizning gapingiz masalan bu Xitoyning yaqinqi zamon tarixida buning dalili bor. Masalan Yaponlar Xitoyga besib kelgan vaqtda Jiang Zemin dastlabda Xitoy nimda aytdi, hali sirtqi taqobil turish uchun avval ishimizni tozalashimiz kerak, tinchlantirishimiz kerak deb. Jiang Zeminning eng mashhur nimasi bu so'zi. Shunda dastlabda Yaponlar hujum qilsa bostirib qilunmay oyoqni Yapon bostirib kelsa, Yapon bilan urushmay oyoqda ishimizni tozalaymiz deb kommunistlarga arasida qirg'inchilik va yoki o'zimizning xalqqa qarata qirg'inchilik militaristlarni tozalaymiz yana biz deganda. Bu Xitoyning yaqin zamon tarixida isbotlangan bir narsa. Shuni xalqimiz har zaman siz degandek sayaq bo'lish kerak deb o'ylayman. Balki nihoyatda yaxshi atrofli bir ma'lumot verdingiz. Masalan, o'tgan yil siz bilasiz bu Xitoy hukumati butun dunyo miqyosida bo'lib Sharq Turkistondagi jazo lagerlari masalasida nihoyatda xalqaro jamoatchilikniki yomon qattiq besimga duch keldi. Birleşken Devletler Teşkilatı so'roq uçurdu shunda Birleşken Devletler Teşkilatı'nınki 5 daimiyat azasının birisi turibdi hamda. Uningdagi Yevropa parlamentining 15 moddali qarori chiqadi Xitoyning jazo lagerlari masalasini ayblab Amerika Avam Plazası kengash nihoyat qattiq bir besim duch keldi. Qilgandan keyin bu Xitoy hukumati masalan o'tgan masalan o'tgan oy masalan 12-oyning 28-kunda 30-kunigacha bir 12 davlatninki Beijing'deki diplomatlarına hem bir kısım Reuters'ın öz ichiga olgan ba'zi chet el matbuotlarining Sharq Turkistonga berib, u yerga atalmış Xitoy deydi-ku, u yerda jazo lagerlari yo'q, kasb tarbiyalash markazlari bor deb. Atalmış kasb tarbiyalash markazlarini ekskursiya qilishga yo'l qo'ygan. Agar Xitoyning ruxsat qilgan bu davlatlar qaraydigan bo'lsangiz, masalan shu 12-oyning 28-kunda 30-kungacha Rossiya, Qozog'iston, Qirg'iziston, O'zbekiston, Tojikiston, Hindiston, Pokiston, Indoneziya, Malayziya, Afg'oniston, Tayland, Kuvayt. Bir mi g'arb davlati yo'q-da buning damda. Bunu apagan. Bir mi g'arb davlati yo'q. Ammo u yerda bir Reuters agentligining muxbiri berib qolgani uchun u Xitoyning u yerdagi aldamchiligini pash qildi. Xitoyning chavosini chiqyaydi. U yerda nihoyat saxta bir manzarni ko'rganligini, buni Xitoyningki u yerda nihoyat saxta bir manzarni yasab chiqqanligini dalildi. Hamda Xitoy hukumati qo'pib kayni-kaynidan yana. Masalan, o'tgan hafta yana 9-yanvardan boshlab yana Turkiya, Misr, Pokiston, Afg'oniston, Bengal, Sri Lanka qatorliq 6 davlatninki muxbirlarida Sharq Turkistondagi atalmış kasb o'rganish markazida ekskursiya qilishga ruxsat qildi. Ekskursiya qilyapti hozir. Dastlab Sanjidan boshlabdilar. Uningdagi Qashqarga, Sanjidan tugitib Qashqarga hozir ekskursiya qaytib keldi. Masalan, buning ichida hamda Turkiyaninki bu ATV televiziyasi bor-da, hamda bu davlatga eng yaqin. Hozir hukumat beshidagi axborotga eng yaqin. Bularning hammasi masalan u Shograt Zakirov u yerda chet el diplomatlar qilgan so'zda hozir kasbiy tarbiyalash markazidagi odamlar asosan ko'pincha maktabda turib bo'ldi-yu, soni borgan sir ozlayotdi. U bu degandek gapni qilyotdi. Bu nimadan darak berdi? U yerdagi haqiqatan Xitoy bu jazo lagerlari siyosatidan voz kechdimi, voz kechishga tayyorlik qilyaptimi va yoki bu ahvol u yerdagi ahvollar biz kelgan inkaslar uchurlar hozirmi ham bu jazo lagerlarining nurg'un Uyg'urlarni tutib turilayotganligi. Bu uchurlar to'xtamay kelyapti, ammo Xitoy bunda bir saxta manzarni yasab chiqyapti va diplomatlar kayni-kaynidan 1-2 oyning yog'i bir 20 ga yaqin davlatniki nimalar u yerga berishiga ruxsat qildi. Bu sizce nimani tushuntirdi masalan? Siz nimani his qildingiz? Siz buni kuzatib kelayotgan birisi ham hozir vaziyat qanday vatanda? Ben tünögün iş kuşuru tapşırıp aldım. Tünögün de. Ben müş doğru olsun da parayı. Müş neydi kupaya şu siz degen sual. Onun birisi bu kıtım bağan diplomatlarniki şekilde ziyaret ümigi Ürümçideki iki mescitki beripti. Şu mescitke namazı kılı kirgenlerden kelgen uçur bu. Ular nem kıptı dese, ular mescitke kirişten bir gün baldır. Xitoy Ürümçideki daireler Ürümçideki bir kısım ahalilerge uqtırış kıptı. Ertetigen berip Dönkörük mescidi bilen Janubiy Qubuq mescidi nemen deymiz endi. Janubiy Qubuq mescidide şey berip namaz okuysizlar deb uqtırış kıptı bir kısım ahalilerge. Yaqindagi bu Uyg'urlar bu namoz o'qigandan yo dardini tortib yetkizishlik hammadan da qo'rqib ketganligi uchun yo biz namoz o'qimaydigan bo'lib ketgan. Biz o'tganda partiyaning gapini anglab namoz o'qishni tashlab hozir hamma tashvatdiq. Namoz o'qimaymiz dedikka. Bu chaqdagi partiyaning buyrug'i namoz o'qimanglar dedi. Hozir hamma deganki buyrug'i namoz o'qinglar. Ati kirib hamma namoz o'qimasam bo'lmaydi deb aytganlik. Bomdod namozini tortib boshlab bo'lmasam bo'lmaydi deb qutush qildi.
Şunlardan şu etsi berip qarasa, olıqı iştiki tosaqlar yo'q endi. Masjidning ichidagi bütün kameralarni evitibdi, apparatlarni hammani evitibdi. Evitib, andikin hamma yerlarga Qur'onni qo'yibdi taqa. Qur'onlarni da. Aşta qo'yib, şunlardan Uyg'urlar berib namoz o'qibdi, birinchi kun o'qibdi, ikkinchi kun o'qibdi. Mush jarayonda bu diplomatlar umiga beribdi yani. Şu masjidning ichiga kirib ko'rib ko'rsatib qilibdi endi. Üçüncü günü bu Uyg'ur namozi o'qib olsa, ishikda sap post. Yine putlar taqilib ketganda. Şu nimishga alınırsa bir namoz o'qib kelsa tugidi bu ish. İkinci kamalni bagida foydasi bo'ladi. Endi rasmiy bir o'yin qo'yib degan gapda. Hozir bu YouTube'ga videolari chiqdi. Bir sinfga kirib kuzatgan bolalarning kelgan to'plari. Do'pillari uzun muddat qatlashiga turgan bo'lsa, kaldisiga patmabdi yoki yarashmabdi. Bir suniylik bor. Aşında o'xshamagan millatlarni o'xshamagancha kaydirib qo'yibdi artistlardek. Bu xalqlarning bu nomussizligi endi odamni shuncha hayron qoldirdi endi. Ashta qilib chiqiribdi-da endi. Endi ma bir taraf bu putlar o'yin. Hozir endi xalqaro besim ko'paygani uchun bu Xitoy endi mustaqillik chatanlik ko'zni bo'yayman deyotdi. Men bugungi vaqt munosabati bilan bir gapni demadim. Xitoyniki yana bir alayligi bor. Bu alaylikni men o'zimning leksiyalarda so'zlab kelyapman. Qiziqqan qirdoshlar izlab o'qib baqsanlar bo'ladi. Xitoyniki qara qilin falsafasi degan bir falsafasi bor. Qara qilin falsafasi. Xitoycha xixushu deydi. İngilizce Black Thick Theory deydi. Xitoycha kitob bor bu vaqtda, inglizcha kitob bor. Amazondan olalaysan kitobni. Hep o'qib bakыңlar. Xitoyniki mushta xarakteri bor. Bu nima o desanglar? Buniki asosiy mazmun bunda. Siz o'zingizniki maqsadga yetish uchun yuzingiz qalin, qalbingiz qora bo'lishi kerak. Yoki niyatingiz qora niyat qilishingiz kerak deydi. Ashta qilsangiz o'zingiz maqsadga yeta olasizlar deydi. Endi bu ishki narsaniki eng yuqori pallasi nima bo'ldi desangiz, sizniki ko'nglingiz qora lekin rangsiz bo'lsin deydi. Haq ko'rmaydigan bo'lsin deydi. Ko'nglingiz qara, ammo rangsiz bo'lsin. Yüzünüz qalin, ammo suzuk bo'lsin deydi. Demakchi, sen ko'nglingni qara qil, yuzingni qalin qil, ammo haq bo'lmasin deydi. Ash darajada bo'lgan. Bu darajasini qancha yuqori ko'tara olsang, shuncha yaxshi deydi. Xitoylarniki qara qilin falsafasiniki mazmuni shu. Xitoy bu narsani o'ziniki xalqiga ishlatadi. Bizdek boshqa millatlarga ishlatadi. Xalqaro munosabatga ishlatadi. Shunga bular shunchalik battar ishlarni qilib etib, xalqlarning ko'zi qarab turib, qip-qiz yolg'on gap qildi bular. Bu xalqaro munosabat izchil qo'llanib keldi. Buni dunyo tushunmagan burun. Bu uqmagan. Xitoy desa bu yetib turgan yaxshi millat, yaxshi xalqlar deb o'ylaydi bular. Endi hozir endi hammasi bu o'zining manfaatiga taklif qilganligi buni tushunishga boshladi. Endi bu qatimki hozirgi shu 12 davlatniki diplomatlarni olib ko'rsatishmi, bu bir maymun o'yini bu. Shunday. Butunlay o'yinda endi. Endi buningga yana bir qism odamlar ishonishi mumkin, masalan Pokistonliklardek. O Pokistonliklar degan bizniki muhabbatimiz andoq chunqur, asalda tatliq osmonda megiz, dengizda cho'ng deb juda qala bo'lgan ekan. Ular ishindi ular, nima desa ishini bo'ladi, lekin ko'pincha bulutma g'arb ellari ishonmaydi buni, hozir ko'ydi buni. Shunga bir g'arb ellarining berishiga ruxsat qilmabdi shu g'arb diplomatlar. Shu, endi bu bir ahvol. Men tushungan ko'rgan ham bir uchur, bu WhatsApplarda taqilib shudi. Shu bizning vatanga berib, so'liqayotgan turklar degan gapi bu. Ularning deyotgan gapi hozir sutlangan Uyg'urlarning nüfus soni 10 milliondan oshadi deyapti. Odam yo'q deydi. Odam qamidi oyliklar yo'q. Öy burunki öy degan narsa yo'q deydi. Hozir qilib qolganlar intayin qeyrilar, ojizlar, anigina chiqpanlarni qilib qoldi. Oddiy odamlar yo'q deydi. Bu ikkisi nihoyatda cho'ng selishtirma. Bizniki lagerning ahvolida hech qanday o'zgarish bo'lgani yo'q. O'zgarish bo'lgandek emas. Yamayiri mendan jakki odamni so'raydi. Erkinka bizniki ahvolimiz yaqinda hozir yaxshilanmoqda deb. Chataylarni so'raydi bu savolni. Sizning qanday bo'lyapti Uyg'urlar ahvolida? Biz Uyg'ur ahvolida yaxshilanish yo'q. Ko'z bo'yamchilik kuchayapti. Shunga abatni siz o'tirib qo'ygan masala bu ko'z bo'yamchilikniki alomatlari, kuchayotgan alomatlari, lekin amaliy ahvolda lagerda ularning quvvatli ahvoli yo'q. Men yaqinda ikki parcha maqola yozdim. Birisi lagerdagi ularning ishga yutilish masalasi. Bu son hozir 1,5 million. Shu Gansu bilan qolgan
Xitoy o'lkalariga yurtilgan Uyg'urlarning soni 1,5 million. Ahvol intayin og'ir. Agar shu Uyg'urlarga mana shu bir necha yil ichida bir amal qilib shundan qutuldirib olmasak, biz ularni mangu ko'rolmaymiz. Ahvol bak nachar. Bulutmi urushib qolsa, Xitoy bilan Amerika urushib qolgan bir ish bo'lib qolsa, bizniki ishlarimiz intayin og'ir tarafga qolib qoldi. Bir ish qilishimiz kerak. Endi vatan ichidagi ahvoldimi hozirda yaxshilanish yo'q. Ko'zbo'yamchilik kuchaydi, yaxshilanish yo'q. Mesela sizningki endi bir xalqaro vaziyatni kuzatib o'tgan bir olimimiz siz bizningki. Bu masalan Xitoyning o'sha ko'zbo'yamchiligi albatta bu Sharq Turkiston bir ekskursiya qilishga ruxsat qilgan davlatlarning ichida Xitoyga inkas norozilik bildirgan davlatlar bor. Masalan Kuvayt va Kuvaytningki parlamentininki ma'mur boshlig'i Kuvayt parlamentida Xitoyni ayblab nima qilgan dedi xabar ishkatdi burun. Va uningdagi Qozog'iston, Qirg'iziston, O'zbekistonlar ladımı ciddi bir narazılık olan bulup mu Malaysia bilen Endonezya değil. Endonezya'da 10 manlap 7-8 şehirde bırak 10 yakın şehirde Xitay karşı cezalar meselesi karşı Uygurlarını kollap kendilerine amaç kılan devletlerin diplomatların var bunun işlemde. Ama karargan olsak yani harsak yani Xitay bilen iqtisadiyyatın köprek kazıge bağlanıp kalgan Xitay bilen iqtisadi münasebet favqulodda yaxshi. Ko'pincha Shanxay hamkorlik tashkilotiga a'zo va uning kuzatuvchi davlatlari shu anda hozirgacha endi buningdagi qanday erkin qilish Xitoyniki mushu ko'zbo'yamchiligini pash qilish uchun xalqaro jamoatchilikda hozirgi ishlar soatgan sunniy nima ular chatal ba'zi vijdoni va chatal muxbirlari berib buni haqiqatni yozib hozirmi biz nima qilishimiz kerak masalan bu chataldagi Uyg'ur milliy harakati masalan hozir endi g'arb ellarindagi qo'zg'alish yaxshi ularning ichidami yetarli sondagi Xitoy tadqiqotchilari bor yaqinda bir cho'ng o'zgarish bo'ldi u nima bo'ldi desangiz burun o'sha g'arb ellaridagi Xitoy tadqiqotchilari ishsiz qolib qolgan biroz xizmat topmaga tez uning qiziqadigan odami yo'q masalan Amerikada Clinton Obama davrlarida asosan Xitoy tadqiqotchilariga bozor yo'q bo'lib ketgan bu Donald Trump chiqadiki bir hafta bozor topdi ular hozir ularni qadrlab ishlatyapti Donald Trump masalanga ularni so'zlayapti g'arb davlatlarida uyg'unishsiz lekin bu g'arb ellarida ish ostroq bo'ladi bo'libmi Uyg'urlarda bir millatga ko'ngil bilib ularning ishini hal qilishda ish osti bo'ladi bularning hammasi xalqaro munosabat qonuniyati bo'yicha bo'ladi garchi biz hozir o'zimizning ahvoliniki qanchalik ig'irligini ko'p tursaqmi har kuni yig'lab uxlayolmay tomoq tetimay yashayotgan bo'lsakmi g'arb ellarini bizniki o'zimizda bo'layotgan shu jiddiychilikni haqiqiy his qildirib harakatga o'tkazish oson emas bu xalqaro munosabat qancha bo'yicha bo'lgan ish bu ularniki bevosita manfaati taqalmasi ish mizilmaydi endi Uyg'urlarniki qilgan ishni kuchab qilgan bir soha musulmon dunyosi Müslüman dünyasındaki islahçılığını qo'lga keltirish bu bek muhim. Bu jihatda hozir bizniki bizga bo'lgan az shakllangan ahvol yetarli emas. Yaqinda bir qism yaxshilanishlar bor. Masalan, Indoneziya, Malaysiya ma'aldagi xalqlar biroz qo'zg'alib Uyg'urlar islah chiqdi dedi. Bu bek yaxshi bo'ldi. Endi Osiyo davlatlarida biroz umid cho'ngroq qolgan arab davlatlari qolgan chog'da. Ashdaqdimi mush jihatda mush sohada qilgan ishlarimiz ko'p. Lekin bir narsa diqqat qilsak bo'ldi. Biz diqqatimizni bizga istash qilayotgan xalqqa qartish bilan birga hech qanday qilma jamiyat olganlarga bari qartishimiz kerak. Bu birinchisi. Hozirda hech qanday ish qilib boqmagan, qo'zg'almagan, sukut turayotgan musulmon ellarga qartishimiz kerak. Bu birinchisi. Ikkinchisi, musulmon ellari agar insonparvarlik nuqtasidan chiqib, musulmon qarindoshlik nuqtasidan chiqib bizga bir ish qilib bersa, biz onu savdo munosabatiga aylantirib qo'ymaylik. Biz uningga yo'lida rahmat aytsak bo'ladi. Lekin savdo munosabatiga aylantirib qo'ymaylik. Birinchisi, bizda unday pul yo'q. Uyg'urlar bizningki hozir ishimiz yo'q bir millat bizniki, davlatimiz yo'q. Bizning iqtisodimiz shunday ojiz. Xalqarodagi davonimi xuddi bir tilanchilik qilayotgan millat biz. Ashdaq turib, olamniki aslidagi biz sap qilayotgan ishiniki xarakterini o'zgartirib qo'ymaslik kerak. Buni diqqat qilish kerak. Yo'lida rahmat aytaylik. Lekin asosli diqqatimizni hozirga qadar Uyg'urlar uchun bir istash bildirish holati kamigan davlatlarga qaratishimiz yaxshi. Meniki bugun bir deb qo'ygan bor. Endi bumi yana bir tem bo'ladigan narsa. To'g'ri deysiz. Masalan, nima uchun
nima uchun musulmon elleri, musulmon dünyası sükut turib oldu degan bu bir cho'ng tema. Bu to'g'rimi inshaalloh biz kelar so'zlashamiz. Ayrim so'zlasak bo'ladi. Mening bu to'g'rimi tayyorligim bor meniki. İnşallah. Çünkü bizning Dünya Quruqligining bu yillik 2019-yilning asosli xizmat programmalarining birisi shu siz deb o'tgandek islom ellari deki u yerdagi faoliyatini kuchlantirish va Xitoyning uyg'onlayotgan zulmining mohiyatini ashadagi avom xalqqa anglatish bu eng asosiy yetakchi ideallarning birisi. İnşallah Dünya Quruqligining bu rəhbərliyin təşkil tapqan bir vəkillər ümidimib pat yaqında İslam əllərində umumizlik ziyarəti buludu, görüşlərdə buludu. Hazır Türkiye'de zaten siyasi faaliyet yapıyor olan təşkilatlarımızın məsulları, siyasi faaliyetlerimiz var. Hazır zaten Malaysia, Endonezya ile üyədəki İslam təşkilatları bilen ciddi nima qılıbatıdı. Amerika'da mı siz ötken uçuruş yapmadığınız üyədəki İslam təşkilatları bilen Ömer Qanat ve başka arkadaşlarımız üyədədir inşallah göstəriyoruz. En axırda soraydigan sualım şu. Herkese dakika sizince çarşıda ettik bugün. Mesela hazır Amerika'da hükümetsizlik vaziyeti mevcut da hem de hazır hükümetsiz hem de kısmen hükümetsiz değil hem de. Siz işlevatkan NASA bu hükümetsizlikten tesir uçurmap senin maaşını veriyordu hazır. Hem de bu benim anladığım da hem de hazır mesela bir namaş kılaydıysa aşağıda. Namaştan təsdiqini verdiğin yer yokken de imza atıdığın hem de hükümetsiz bir vaziyetken hem de hazır. O hazır Avam Palatası, Kengaş Palatası əzalar tarafından sunulan iki Uygurlarının ki kanun layısı ve kişi hukuk kanun layısı Uygurların kodaş kanun layısı dep turaylı. Bunu kongresine ötküzüş için üyelik qarindaşlarımız sizler hemmanla keç gündüz baş qatırıvatsızlar bu iş. Endi bu hükümetsizlik vaziyeti bununla bir selbi tesir göstermiyor. Bu qanchalik devam qılıdı bu hükümetsizlik vaziyeti. Vedik Amerika. Endi buldu bu Amerika'da bu atkan bu iş bu demokratiyaniki güzelliğinin yan bir tarifi endi. Bazıda yaxşı mamadı, bazıda mamay deb qalsa mutlaqo qalam qancha chiqarmay turib tinch yo'l bilan hukumatni taqab qo'yib bo'lsinmi qilishdan chorasini topadi endi. Aşağı bo'ldi, hozir Amerika hukumati taqib qoldi 20 kundan eshibdi. Bir qism kishilar maosh olmay ishlayotdi. Bizning idorachilar maosh olyapmiz, ammo bizga o'tir xat kelib turyotdi. Hozir ahvoldan deklaratsiya qilib biz ahvolimiz manchilikroq pulimiz yana manchi kunlik qoldi degandek endi. Endi ikkinchi qanday qilib uqmaymiz. Endi Uyghur davası ish qilib birisi xalqlar xotirjam bo'lishi kerak. Amerika bunaqa nimani taqab qo'ygan bano bilan hukumatni bir oy taqab qo'ygan bano bilan asli qilgan davlat emas. Bularniki qonuni intayin kuchli. Xalqlarniki madaniyat saviyasi, angliqligi bek yuqori. Aşağı boğazqa herkes çoğun iş çıkmaydı. Bunun dalınacağımı bilirdi. Bilgen boğaz üçün Demokratçı partiyalarga gipni ötküzemey yazmış çağrının kolunu atıdı. Bu iş alıp gidiyordu. Endi Uyghur davasıga bo'lgan ta'siriga kelsak, men abayatini azrat tepib ketdim. G'arib ellardagi ishlar astroq bo'ldi. Birisi ular abak puxta qildi. Nayt insonparvarlik, adolatparvarlik ashlar bir nuqtasidan chiqib, garchi o'ziga qat'iy manfaat tegmagan taqdirdami, insonparvarlik nuqtasidan chiqib bizga Uyg'urlar uchun biroz ish qilib turdi bular. Uni ishoncham komil. Lekin asta deyishimga sabab yaqinda Amerikada Tibetliklarniki bir qonuni tasdiqlandi. Nima Xitoy hukumati Amerikadan bag'alarni Tibetga bag'uzmaydi, cheklaydi. Ashta boshqa sen bizni ashta bir qismlarga bag'uzmay ekansan. Sen Amerikaga kelsan, hammani kurd ekansan, bizda sen to'g'ri hech qanday cheklama yo'q. Unda bo'lsa baravar bo'layli. Bundan Xitoy hukumat amaldorlari Amerikaga kelsa, bizni ularni bir qismlarga bag'uzmaymiz degan anda bir qonun chiqadi endi. Bu baravarlik qonuni degandek elib, sandaqsan namashta qilaman degandek. Endi bu qonunning boshlanganiga 10 yil bo'lib ketgan hozir. Demak, ash qonunning tasdiqlanishiga 10 yil ketibdi. Men Uyg'urlarning Uyg'urlarning qonunning tasdiqlanishiga 10 yil ketmaslikni Allohdan tilayman, davomli. Undan tezroq bo'ladi, Alloh buyursa. Lekin men degandek bu astroq bo'lgan jarayon. Shunga Uyg'urlar umidni shunga bog'lab bo'lmaydi. Bu ahvolda qo'yib keldi. To'g'ri, biraz ümit mi badaydı mesela bu Avam Palatası, Kengaş Palatası a'zolari sungan bir ikki qonun loyihasi ikkili partiya hem Cumhuriyetçiler bularning ichida ham demokratlar bor da. Bu bir bizga foydali bir taraf hamda. İkkili partiyaningki nimalari tarafından sanatörler tarafından sunulgan. Xo'sh, erkinka
Ataytın vaxtınızı çıkarıp bugünkü söhbətimizə qatnashib berganligingiz uchun tekrar minnatdorligimni bildiraman. Bu siz bilan söhbət tamatik chiqsaq tugamay muhim mazmunlar, muhim temalar batmaymiz siz deb o'tdingiz, sanab o'tdingiz. Siz bundan keyin shu muhim temalarni markaz qilgan asosda bundan keyin siz bilan doim pat uchrashib turmiz va siz orqali ekran oldidagi qarindoshlarimizni murojaat yashayotgan qarindoshlarimizni yangi ma'lumotlar bilan ularga qiziqadigan temalardagi ma'lumotlar bilan xabarlantirib turishga tirishimiz. Rahmat Erkin aka, sizga tekrar sizga rahmatimni bildiraman. Siz bilan pat yaqinda o'tkaziladigan yana bir suhbat programmamizda ko'rishaylik. Rahmat sizga. Bo'ldi, rahmat. Sizlarga ko'p rahmat. Ko'ruvchilarga ko'p rahmat. Assalomu alaykum Sharq Turkistonlik aziz qarindoshlar. Sizlar ko'rayotganlar Dunyo Uyg'ur qurultiyi tomonidan boshqarilayotgan To'rt televiziyasidagi Naq maydon suhbat programmasi. Aziz qarindoshlar, vaqt munosabati bilan biz bugungi suhbat programmamizni mishada oxirlashtirmoqchi. Kelar qatimliq programmamizni ko'rishaylik. Ko'rishguncha omon bo'ling. Xayr xo'sh, hammalarga xayrli kechalar, xayrli oqshomlar.